Heroni rasmiy sertifikatini olgan munosabatimiz bilan, o'rtoqlar, YouTube kuzatuvchilarimiz uchun mana shunday Pxero firmamiz tegishli 350 tali nasozlarimizgacha olib kelib qo'yganmiz. Ko'rishlar mumkin mana. Ichida esa mana shunday kir сетка lari отдельно sotuvda bor, o'rtoqlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Har xil turda 150 tali, 200 tali nasozlarimiz mavjud. Masalan, mana shunday Pxero firmamiz tegishli mana shunday глубинка nasosimiz 200 tali, xohlasanglar Aziya tegishli mana shunday 150 tali, gidroksidga tegishli mana shunday 150 tali nasoslarimiz bor. Bemalol xarid qilaverasizlar. Ularimiz atigi 2 300 000 so'mdan boshlanadi. 150 tali nasoslarimiz va 100 tali mana shunday nasoslarimiz ham bor. Ko'rishlar mumkin. Bu Pxero firmamizga tegishli bo'ladi. Atigi 1 300 000 so'm chiqadi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 1 million so'mdan mana shunday YouTube kuzatuvchilarimiz uchun mana shunday Pxero nasoslarimiz va mana shunday shimga Aziya har xil turdagi nasoslarimizni qilib beraveramiz bemalol. Murojaat qilaverasizlar, o'rtoqlar. 6 oy garantiyasi bilan 12 viloyatga доставка xizmatlarimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Gidroksid 6-do'kon. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin, o'rtoqlar.